bu videoda biz kvadratlarning ayirmasi formulasiga ya'ni qoidasiga ko'ra quyidagi ifodani ko'paytuvchilarga ajratamiz 45x k kvadrat minus bir bir qarashda mana kvadrat qatnashgan ya'ni x ning kvadrati bor va minus ayirish amali bor lekin 45 bilan 125 biror butun sonning yoki natural sonning xususan kvadratiga to'g'ri kelmaydi biz avval formulani eslab olamiz ya'ni kvadratlarning ayirmasi bo'yicha ko'paytuvchilarga ajratish qanday bo'ladi a kvadrat minus b kvadrat ko'rinishida ifoda berilgan bo'lsa biz uni shunday ikkita qavsga ajratamizki bu qavslarda mana shu ikkita hadning ya'ni a va b ning ayirmasi va yig'indisi qatnashadi bu bizda hozir formula o'rnida mana yozilgan demak mana shu formulaga ko'ra biz endi berilgan ifodani ko'paytuvchilarga ajratishimiz kerak lekin 45 va 125 aytib o'tganimizdek biror butun sonning kvadrati emas balki irratsional sonning kvadrati bo'lib qoladi uning uchun biz avval 45 va 125 lardan 5 ko'paytuvchisini qavsdan tashqariga chiqarib olamiz ya'ni mana bunday qirq beshni besh ko'paytirilgan to'qqiz va x kvadrat ko'rinishida yozishimiz mumkin bir yuz yigirma beshni esa besh ko'paytirilgan yigirma besh ko'rinishida yozishimiz mumkin endi mana shu ikkita haddan besh ko'paytuvchisini umumiy ko'paytuvchi sifatida qavsdan tashqariga chiqarib yozamiz mana besh ko'paytirilgan ana endi qavsning ichida 9x kvadrat minus yigirma besh yozishimiz mumkin demak biz avval 5 ni qavsdan tashqariga chiqarib yubordik endi bu yerda biz o'ylaymizki ya'ni o'ylashimiz kerakki 9 x kvadrat bu mana bu ifodadagi a kvadratga mos keladi 25 esa b kvadratga mos keladi va mana o'rtada ayirish amali bor shunda agar a ning kvadrati 9 x kvadratga teng bo'lsa a ning o'zi nimaga teng bo'ladi a ning o'zi 3 x ga teng bo'ladi b nimaga teng bo'ladi 25. besh nechaning kvadrati 25 bu 5 ning kvadrati ana endi biz Demek, teng, beş, ana qawas, mana bu formulaga ko'ra mana bu ifodani ko'paytuvchilarga ajratishimiz mumkin demak teng barobar 5 ni o'zini yozib olamiz 5 ko'paytirilgan ana endi ikkita qavs mana birinchi qavs va ikkinchi qavs 3x va 5 mana 3 x mana har birida 3x bor va 5 lar bor mana 5 endi qavslarning birida 3x va 5 larning yig'indisi olinadi keyingisida ayirmasi olinadi va biz mana bu berilgan ifodani mana bu usulda ya'ni avval 5 ni qavsdan tashqariga chiqarish va kvadratlarning ayirmasi formulasiga ko'ra mana bunday ko'rinishga keltirdik ya'ni ko'paytuvchilarga ajratib oldik